Barchamizga ma'lumki, yaqin orada bolajonlarning maktab darsliklari yakunlanib, yozgi ta'tilga chiqishadi. Ularning bo'sh vaqtini mazmunli tashkil etish maqsadida respublikamiz bo'ylab barcha dam olish oromgohlari o'z ish faoliyatini boshlash arafasida. Xususan Toshkent viloyatida ham bolalarni dam olishini tashkil etish va sog'lomlashtirish chora-tadbirlari doirasida bir qator tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan bu yilgi yoz mavsumini uyushqoqlik bilan tashkil etish va o'tkazish maqsadida bolalarga malakali tibbiy xizmat ko'rsatish, oromgohlarda oziq-ovqat mahsulotlari sifatini sanitariya-gigiyena talablariga rioya etilishi ustida qat'iy nazorat o'rnatilgan. Jumladan O'zbekiston kasb uyushmalari federatsiyasi muvofiqlashtiruvchi guruh tarkibida sanitariya-epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi xizmati Toshkent shahar boshqarmasi xodimlari tomonidan Toshkent shahar korxona va tashkilotlariga qarashli oromgohlarni mavsumga tayyorgarlik holati o'rganilmoqda. Bunda oromgohning mavsumga shay holatga keltirilganligi, mavjud bino va inshootlarda ta'mirlash ishlarining yakunlanganligi yoki qay darajada olib borilayotganligi, oromgohning oshxonasida mavjud shart-sharoitlar, elektrotexnik va santexnik jihozlarining ishchi holatda ekanligi, dam olish maskanlari hududining obodonlashtirilganligi va ko'klamzonlashtirilganligi o'rganilmoqda. Hozirgi kunda Toshkent shahri korxona va tashkilotlariga qarashli 19 ta yozgi sog'lomlashtirish oromgohlarini mavsumga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Hozirda ushbu tayyorgarlik ishlarini kasb uyushmalari qo'mitalari hamda ichki ishlar yon xavfsizligi xodimlari bilan birgalikda tuzilgan ishchi guruh tarkibida o'sha oromgohlarni yoz mavsumiga qay holatda tayyor ekanliklari o'rganilmoqda. Ishchi guruh bilan o'rganishimizni Toshkent viloyati Oqtosh zonasida joylashgan Oqtosh yozgi sog'lomlashtirish oromgohidan boshladik. Oromgohni kirish yo'laklarini qay darajada tarbiyalanuvchilar uchun xavfsiz holatda ekanligi, umuman oromgohni hududi to'liq o'ralganligi, umuman yozgi sog'lomlashtirish oromgohida tarbiyalanuvchilar uchun toza ichimlik suvini mavjudligi, oziq-ovqat mahsulotlarini keltirilishi hamda o'sha ushbu oziq-ovqat mahsulotlari bilan tayyorlovchi korxonalar kimga berilishi, outsourcing tizimida yoki davlat ta'minoti tizimida ekanligini aniqlash masalalari hamda ma'lumki oromgohga keluvchi tarbiyachi, pedagog xodimlarni o'sha mavsumdan avval 200-chi sonli buyrug'imiz bor, ya'ni bu o'sha ishchi xodimlarni tibbiy ko'rikdan o'tishi, dastlabki va davriy tibbiy ko'rikdan o'tganligi, koronavirus kasalligiga qarshi vaksina bilan emlanganligi, buster doza olganliklar holatlari o'rganilib, mavsumga tayyor holatga keltirishimiz kerak bo'ladi. Demak, bizning birinchi oromgohimiz Oqtosh oromgohi va bu bilan biz yaqindan tanishamiz. Ma'lumot berilishicha, oromgohlarga biriktirilgan oromgoh rahbarlari, shifokor hamshiralar, oshpaz xodimlar va boshqa ishchilarga o'quv seminarlari tashkil etilib, zaruriy uslubiy qo'llanmalar ishlab chiqilgan va hozirda oromgohlarga tarqatilmoqda. Biz ushbu bolalar oromgohi bilan yaqindan tanishish maqsadida ushbu oromgohni rahbari bilan suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bahor fasli tugab, yoz fasliga mana tayyorgarlik ko'rmoqda, kirib kelmoqdamiz. Yozgi mavsumga bolalarimizni maroqli dam olishlari uchun tayyorgarlik ko'rish bo'yicha juda ham ko'p tashkiliy masalalar oldimizga qo'yilgan, yuklatilgan. Shu bilan birga ishchi guruh tomonidan kelib o'rganilib, bizga bir qator takliflar, tajriba yo'nalishi bo'yicha ustuvor bir yo'nalishda belgilab berilib ketdi. Shu asosda biz bolalarimizni maroqli hordiq olishlari uchun yozgi mavsumimizga o'z tayyorgarligimizni boshlaganmiz. Har yili bizani oromgohimizda 3000 dan ziyod farzandlarimiz dam olishadigan bo'lsa, bu yil bundan ortiqroq farzandlarimizni dam olishlarini tashkillashtirmoqchimiz. Qo'shimcha joylarimizni yaratish, ularga nisbatan juda ham chiroyli, manzarali sharoitlarni yaratib berish, tadbirlarni o'tkazish bo'yicha bir qator tadbirlarni amalga oshirib kelyapmiz. Bolajonlarimiz yoshiga qarab guruhlarga ajratilganmi? 7 yoshdan 10 yoshgacha bo'lgan bolalarimiz 1-chi va 4-chi guruhlarga joylashtiriladi. 10 yoshdan yuqori farzandlarimiz esa 5-chi va 10-chi guruhlarga joylashtiriladi. Albatta, o'z navbatda bu farzandlarimiz yoshiga qarab turib, to'garaklar belgilangan. Kun mobaynida ushbu to'garaklar bilan o'zlarining yoshlariga mos to'garaklar bilan 5 ta biz uchun faoliyatlarni olib borishadi. Biz bilamizki, yoshlar daftari, temir daftarda turuvchi farzandlarimiz ham bor. Ushlar uchun ham sharoitlar yaratilganmi yoki bo'lmasa mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilar uchun? Avvalambor yoshlarimizga shu kungacha hozir juda katta imkoniyatlar berilgan. Shu bilan birga o'zimizni ham farzandimizdek ko'rib, mehribon uyidagi tarbiyalanuvchilarni 30 nafarini bepul ichki ishlar vazirligi hisobidan maroqli dam olishni tashkillashtirib beramiz. Bizning keyingi manzilimiz Sokol bolalar dam olish oromgohi bo'ldi. Ushbu dam olish maskani katta hududni o'z ichiga qamrab olgan bo'lib, 3 ta katta binodan iborat. Oromgohimiz shu yil davomida 18 mingdan oshiq bolani
namoldirishga o'z hissasini qo'shdi. Mavsum boshlanishidan oldin tegishli tashkilot tomonidan berilgan reja topshiriqlarining hammasini amalga oshirdik. Oromga keladigan yo'lni ta'mirlash ishlari ketyapti. Undan tashqari ikkita basseynni kapital ta'mirdan chiqardik. Yotoqxonalarning hammasini bolalarning kelishiga shay holiga tayyorlab qo'ydik. Sport zal majmuasida hozir ishlar olib borilmoqda. Bu sport zal ham bolalarning kelishiga tayyor holga keltiriladi. Oromgohimiz 6 ta navbatda ish olib boradi. Bolaning qamrovi joyimizga qarab 4000 ta nafar bolani sog'lomlashtirish rejalashtirilgan. Undan tashqari 28 maydan 2 iyunga qadar Yulduzchi qadam nomli festival o'tkaziladi. Xalqaro festivaldan 600 dan oshiq Qozog'istondan bolalarning kelishi mo'ljallashtirilgan, rejalashtirilgan. Oromgohimizda har yili qardosh respublikadan farzandlar ham kelib dam oladi. Bu yil birinchi navbatga 100 ta Qirg'izistondan bola qabul qilish rejalashtirganmiz. Oromgohimizda 10 dan oshiq to'garaklar faoliyat ko'rsatadi. Bundan tashqari 6 ta sport to'garagimiz ishlaydi. Kutubxonamiz zamonaviy kitoblarga har yil to'ldirib boriladi. Barcha oromgohlarning ochilishidan avval dezinfeksiya qilinishi, har bir navbat yakunidan keyin 3 kun muddatdan kam bo'lmagan vaqtda oromgohlarni tozalash va suvni zararsizlantirish, yotoq anjomlarini tozalash ishlarini amalga oshirish lozim. Ushbu oromgohda ham ayni ishlar amalga oshirilayotganini guvohi bo'lishimiz mumkin. Menimcha bu birinchi yotoqxona binosi bo'lsa kerak. Keling, yaqindan tanishtiring. Ushbu sharoitlarimiz birinchi qavatda, har bir qavatni o'zini yuvinish xonasi, hojatxonalar mavjud. Mana bu birinchi qavatdagi yotoqxonalar. Yotoqxona ko'rib turibsiz, har bir qavat 4 tadan tarbiyalanuvchi uchun mo'ljallangan. Yotoq oqliqlari, nafaqat yotoq oqliq, balkim qo'l sochiq, badan sochiqlari, kiyim jamvonlari har bir tarbiyalanuvchi yozgi sog'lomlashtirish oromgohiga kelgan tarbiyalanuvchilar uchun tumochkalar bilan ta'minlangan. Xonalar yetarli jihozlanib, ta'mirdan chiqarib, mavsumga shay holatiga keltirilgan. Bilamiz, ushbu oromgoh tog' zonada, eng yuqori zonalardan birida joylashganligi bois, bu yerda yomg'irli mavsumlar ham tez-tez uchrab turadi. Mana shu yomg'irli kunlarda tarbiyalanuvchilar uchun qulaylik yaratish maqsadida galereyalar tashkil etilgan. Bola hovlidan emas, mana shu xonalarga koridorlar orqali, galereyalar orqali o'tishi mo'ljallangan. Mana ko'rib turibmiz, hozir galereyalarda har yili mavsumga tayyorgarlikda mana shu rasmlarni yangi qilib o'zgartirishlar kirgiziladi. Keling, endi biz oshxona jihozlari bilan, u yerdagi sharoitlar bilan ham yaqindan tanishsak. Ushbu oshxonamiz 2 smenada 450 ta bolani bir vaqtni o'zida qamrab olish uchun mo'ljallangan. Mana bu oshxonamizga kirish bilan tarbiyalanuvchilarimizni ko'chadan kelib, qo'llarini yuvishlari uchun qo'l yuvish rakvinalari hamda suyuq suvun yoki qattiq suvlarni moslamalarini qo'yish uchun moslamalar o'rnatilgan. Mana hozir ish jarayonida ketmoqda. Hozirgi paytda sanitariya gigiyena qoidalarini kuchaytirishimiz talab etadi. Shu maqsadda qo'l artish uchun ko'p marotabalik sochiqlardan foydalanishga ruxsat bermaymiz. Mana shunaqangi bir marotabalik qog'oz salfetkalardan foydalanish tavsiya etilgan. Mana ko'rib turamiz, bu yerda yosh bolalar uchun ham chanoqlarni masofasi tarbiyalanuvchilarni mosiga, bo'yiga, yoshiga moslashtirilgan holatda tashkil etilgan. Bu umumiy ovqatlanish zalimiz. Bu yerda bir vaqtni o'zida 450 ta bolani qamrab olishadi. 2 smenaga mo'ljallab kiriladi o'quvchilarimiz. Bu yerda esa mana taom tayyorlash tiximiz. Hozirgi kunda ko'rib turibsiz, qizg'in ish jarayonida ketmoqda. Bular mavsumga shay holatga keltirishmoqda. Albatta, mavsum boshlanishidan avval biz mana shu har bir oromgohni ishchi xodimlarini sanitariya gigiyena qoidalariga, shaxsiy gigiyena qoidalariga qanday rioya qilish kerakligi, umumiy ovqatdan zaharlanish holatini oldini olish bo'yicha o'quv seminarlari tashkil etib, bularga maxsus sertifikatlar taqdim etamiz. Ushbu oshxonamizda barcha mahsulotlarni tayyorlash uchun shart-sharoitlar yaratilgan. Oziq-ovqat mahsulotlari ma'lum sertifikatga ega bo'lgan, sifat nazoratidan o'tgan oziq-ovqat mahsulotlari olib kelinadi hamda omborxonalarda saqlanadi. Bu yerga kunlik taomnoma asosida tayyorlanishi lozim bo'lgan taomlarni mahsulotlari keltiriladi hamda har biri uchun mini sexlar tashkil etilgan. Ya'ni o'sha baliq mahsulotlariga ishlov berish xonalari, non mahsulotlariga, un mahsulotlari, tuxum mahsulotlariga ishlov berish xonalari alohidalangan. Ana shu xonalarda jihozlanish ham bugungi kunda nazoratga olingan. Har bir mahsulotni tayyorlash jihozlari o'zining gigiyenik belgilari mavjud.
Bundan tashqari ushbu oromgohda 5 tashabbus doirasidagi to'garaklar ham o'z faoliyatini olib borish uchun xona va zallar, kutubxonalar, sport anjomlari shay holatga keltirilgan. Bundan tashqari ushbu oromgohda 5 tashabbus doirasidagi turli xil to'garaklar faoliyati ham yo'lga qo'yilgan. Aytib o'tish lozimki, prezidentimiz tashabbusi bilan ilgari surilgan ushbu 5 tashabbus doirasidagi to'garaklar, ya'ni musiqa, kitobxonlikka jalb qilish, sport to'garaklarini tashkil etilishi natijasida o'g'il qizlarimizni bo'sh vaqtda samarali tashkil etilmoqda. Yana shuni alohida ta'kidlash lozimki, ushbu kitobxonada 2000 ga yaqin kitoblar majmuasi bo'lib, bu yil 200 ta yangi xorijiy tildagi, ya'ni ingliz tilidagi kitoblar bilan to'ldirildi. Oromgohga ishga qabul qilinayotgan xodimlardan tibbiyot daftarchalari bo'lishini nazorati yo'lga qo'yilgan. Keyingi oromgohimiz Quyoshli nomli bolalar oromgohi. Bu yer haqida to'liqroq ma'lumotni ushbu oromgohni rahbarda olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sharoitlar bilan tanishtirsangiz. Sharoitlar bolalar uchun bu Quyoshli oromgohida hamma sharoitlar yaratilgan. 340 ta bola 5 ta mavsum ishlaydi. Har mavsumda 340 ta bola dam oladi. Mana ko'rganingizdek oromgoh basseyni, suv havzasi. Hal etgandek balandlikda joylashgan uchun buloq suvidan to'ldiriladi, sovuq bo'ladi. O'shaning uchun bizda isitish moslamalari bor. 24.5, 25.5 gradusga chiqazgandan keyin bolalarni cho'miltiramiz. Mana yozgi oromgoh boshlanish arafasida bo'lib turibdi, qanday ishlar amalga oshirilyapti? Ta'mirlash ishlari bo'ldi. Hamma yotoqxonalar ta'mirlandi, hamma issiq suvni, santexnika moslamalari. Hozir bizga qo'shimcha anjomlar olyapmiz. Yangi choyshablar olindi, sochiqlar olindi, gullar ekilyapti. Biz bu yil mana oromgohimizda Wi-Fi o'rnatdik. Kompyuter, IT to'garagini qilyapmiz. Chunki bolalar yaxshi yanaki nimadir o'rganish kerak. 7 ta 8 ta to'garak qo'shimcha. Keyin boshqacha robototexnika to'garaklari qo'shildi. Keyin sport maydonimiz juda ham zo'r. Sport maydonida bolalar sug'unadi. Aytib o'tish lozimki, sanitariya qoidalari va normalarga muvofiq mavsum davomida bolalarni ovqatlantirish bo'yicha bir haftaga mo'ljallangan namunaviy taomnomalar loyihalari tayyorlanmoqda. Unda bolalar uchun shifobaxsh dorivor o'simliklardan tayyorlanadigan choylar, salqin ichimliklar va vitaminga boy mahsulotlar kiritilishiga e'tibor qaratilmoqda. Ushbu oromgohimizni boshqa oromgohlardan farqli tomonlaridan bittasi, ushbu oromgohda issiq non mahsulotlari kunning issiq kunlarida tez buzilib qolishini oldini olish maqsadida hamda sifatli yetkazib berish maqsadida shu yerni o'zida non mahsulotlari ishlov berilib, tayyorlab bolalarga beriladi. Hozir mana shu non ishlab chiqarish teximizga, mini teximizni ko'rib, siz bilan demak, jarayonlarni kuzatishimiz mumkin. Ushbu non ishlab chiqarish o'zida bo'lganini eng yutuqli tomonlaridan bittasi, magazinga nisbatan bu yerda nonni grammini ko'pligi hamda ya'ni to'yimli bo'lishi, to'yimliligi hamda ushbu non mahsulotidan qolgan qismlarini, qoldiqlarini kreshki, qattiq suxarik sifatida foydalanib chiqarishligidan ajralib turadi. Ma'lumot berilishicha, oromgohlarda oziq-ovqat mahsulotlari va ichimlik suvining sifati hamda me'yorini, shuning shuningdek sanitariya gigiyena qoidalariga qat'iy rioya etilishini doimiy nazoratga olingan. Oromgohlarni o'rganish vaqtida ayrim kamchiliklar aniqlangan taqdirda ularni bartaraf etish yuzasidan kerakli tavsiyalar berildi.